tumani ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi bo'linmasi xodimlari xizmat o'tayotgan vaqtlarida qo'sh anhor mahallasida yashovchi fuqaro boshqaruvida bo'lgan lacetti rusumli avtomashinani xavfsizlik kamaridan foydalanmasdan transport vositasini boshqarib kelayotganligi sababli belgilangan tartibda to'xtatishadi muloqot davomida haydovchining spirtli ichimlik iste'mol qilgani ma'lum bo'lgach unga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib avtomashinasi jarima maydonchasiga joylashtiriladi shundan so'ng fuqaro yo'l harakati xavfsizligi inspektoriga o'ziga nisbatan rasmiylashtirilgan ma'muriy bayonnomani bekor qilib chora ko'rmaslik va avtomashinasini jarima maydonidan chiqarib berish evaziga unga o'n ikki million so'm pul pora taklif qiladi xodim fuqaroga uning bu harakati jinoyat ekanligini bu bo'yicha jinoiy javobgarlik mavjudligini bir necha bor tushuntirishiga qaramasdan u o'z so'zida turib oladi tizim vakili bu haqda ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi qashqadaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi boshlig'i nomiga bildirgi bilan murojaat qiladi mazkur bildirgi asosan ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi qashqadaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti chiroqchi tuman bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda fuqaro xodimning xizmat xonasida besh million so'm pul va uch yuz aqsh dollarini pora tariqasida bergan vaqtida ushlandi mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda